Alo. Usta, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Instagramda story qo'ygan ekansiz, shogird olaman deb. Men sizni shu bo'yicha besta qilayotgandim. Ha, ha, opa. Instagram, ha, istoriya qiluvding shogird kerak deb. Ho, opa. Ha, meni o'g'lim bor edi, bermoqchi edim shogirdlikka. Ha, necha yosh, opa? O'g'limmi? 8-sinfda o'qiydi. O, 8 bo'lsa jicha kichkina ekanda, opa. Yo'q, lekin 8-sinfda tugatib 9-sinfga ko'chadi. Rosa sizni muxlisizmiz, Instagramda rosa kuzatamiz sizni. Niyat qilgandim, darsga beraman deb. Yo, rahmat, opa. Gavdasi qanaqa, opa? San gavdaliroqmi? Yo'q, gavdaliroq emasda. Ha, mendaqami? Yo'q, sizdan oppoq.